Man sizlar hammanglarni yaxshi ko'raman. Mabodo kor tilim bilan ozor bergan bo'lsam, meni kechiringlar. Xudo xohlasa, borgandan keyin hammanglarni haqqinglarga duodamiz. Duoy salomlaringlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetkazib qo'yaman, xudo xohlasa. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Boringlarga shukur hammanglarni. Hammanglarni yaxshi ko'raman, jigarlarim. Sizlardan mani boshqa yaqinim yo'q. Umringlar uzoq bo'lsin hammanglarni. Inshaalloh, xudo xohlasa, 7-da Toshkentda bo'lamiz. Xudo xohlasa. Duolarimdasiz, jigarim. Duolarimdasiz. Sizni duo qilmasam, kimni qilaman? Alloh uchun hammanglarni yaxshi ko'raman. Madaniyat vazirligiga hamma qadrdonlar. Ahli san'at. Abdulla hoji. Hammalari. Abdurashid Yo'ldoshev. Rustam Ubaydullayev. Sherzod aka, Do'rkunidagilar, Sevimlidagilar, Qabrjon, Nosir, Nodira, Ko'zimnidagilar, Abdurahmonni o'ydagilar, Abdurahmon Qudusi, Odiljon ukadan o'tgan ota avlod, ona avlodlari. Man bilgan, bilmagan, man bilan birga partnyor o'tgan, mani to'g'ri tarbiyaga solgan pir ustozlarim, hammalari, hammasiga sizlar sababchisizlar. Allohim, mana shu ustozlarimni Alloh sizlarga.